Dan keyin Taraskin hamma yuzga tushadi, ayniqsa yosh kattalarga bomba effekt beradi, qizlar. Ertalab, kechqurun suriladi yuzinglarga сыворотка, bu yuz ichki to'qimalarini namlantiradi. Keyin qaranglar, kollagen krem bilan man mana bu ikkita kremni ishlatishni tavsiya qilaman. Смотрите, bu kollagen, ya'ni teri turgorini yaxshilaydi. Bu ночной krem, kechqurun surasizlar. А bu тоже kechqurun suriladi, night krem, lekin bu garmonizatsiyani yaxshi qiladi. Гармонизинг degani terida hamma narsani qabul qilish sistemasi ishga tushadi. Ya'ni сыворотка surasizlar, умывалка lar, kremlar, SPFlar, qanaqadir maskalar qilasizlar, ana o'shalarni effektini yaxshilaydi. Demak, ikkita krem bizaga nima результат beradi? Mayda ajinlarni yoyadi, quruqlikni ketkazadi, yaxshi qiladi. Конечно, 100% ketkazishi qiyin kremlar bilan, но yordam bersa bo'ladi значительно. Demak, quruqlikni yaxshilaydi, teri turgorini yaxshi.